Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Mana hozir stolimiz yangi fasonda tayyor bo'ldi. Buni orqalari mana shunaqa tuymalida, 09 turbada, yon kashselilari ham bor, yon kashselsiz ham bor. Hop, telari yangi dispidan bolt гайка da bo'ladi. Xohlasalaring саморез qilib beramiz. Hop, buni моющий materialda yuvilsa ham yo suv to'kilsa ham hech nima qilmaydi. Bitta ustidan yuvib, namlab ketaveradi. Hop, bulari dispida bo'ladi. Bularni narxi hozir 130 ming, 135 ming chiqyapti. Yon kashselsizlari 135 ming chiqadi, yon kashselilari ana shunaqa atrofda chiqadi. Hop, to'rttalilarimiz hozirgi kunda 700 mingga yetkazib ham beramiz agar yaqin o'rtada bo'lsa. Uzoqda bo'lsa, доставка larini kelishamiz. Kimga kerak bo'lsa, manzilimiz Namangan viloyati, Patir bozorida joylashgan. Bemalol telefon qilishlaring mumkin. Telefon nomerlarimiz 94 680 38 77ga aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salom.